kimyoviy bog'lanish 70 test Molekulalarning tarkibida pi va sigma bog'lar yig'indisi ortib borish tartibida joylashtiring birinchi molekula oltin yugurt olti oksidi strukturasi quyidagicha tarkibida 3 ta sigma bog' bor va 3 ta pi bog' bor yig'indisi 6 ga teng ikkinchi molekula metanal organik kimya kursini o'tganlar biladi metanol aldegid aldigidlarni birinchi vakili strukturasi quyidagicha demak metanalda uchta sigma bog' bor va bitta pi bog' bor hammasi bo'lib to'rtta bog'i bor uchinchi modda bu vodorod peroksid vodorod peroksid strukturasi quyidagicha to'rtta sigma bog'iga ega vodorod peroksid va to'rtta bog'i bor ikki va uchta bog'lar soni teng bo'ldi de. demak to'rtinchi modda chumoli kislota chumoli kislotani ham demak organik kimyo kursi o'tganlar yoki bo'lmasa anorganik kimyoda ham kislotalar mavzusida formulasini yorab ketgandik endi esa strukturasini bilishimiz kerak bo'ladi chumoli kislotani strukturasi quyidagicha demak buni tarkibida 4 ta sigma bog' bor va 1 ta pi bog' bor hammasi bo'lib 5 ta bog'i bor oxirgi modda bu gipoxlorid kislota 5 modda vodorod kislorod va xlordan iborat 2 ta sigma bog' bor Demak, eng kami 5 moddada ortib borish tartibida deyapti eng kamidan boshlab eng ko'piga qarab olishimiz kerak eng kami 5 modda, de. boşalap, modda. Uç talik. Uç talik kan, de undan keyin 3 talik. 3 talik qani 3 talik yo'q ekan demak 4 talik undan keyin keladi 2 yoki 3, farqi yo'q qaysi birini kelishi o'sha uchun ikkalasini bitta joyga joylashtirib ketaman 2 yoki 3. undan keyin demak 5 beshtalik kelish kerak ya'ni 4 modda oxirida esa 1 modda 6 6 ta bog'i bor yig'indisi 5 3 2 4 1 yoki 5 2 3 4 1. farqi yo'q qaysi biri bo'lsa javoblarda 5 2 4 bo'lib ketdi xato bu chunki 3 bilan 2 yonma yon bo'lishi kerak oraga 4 qo'shilib qolgan mana bu yerda t javobda esa 5 3 2 4 1. bu to'g'ri b Be javob besh uch ikki to'rt bir bizani javobimizga to'g'ri keldi mana shunga demak javob d de bo'lar kan